Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugun Vadim Zeylandning haqiqiylikning transurfingi asari bo'yicha ko'rinmas olamning navbatdagi qonun qoidalari to'g'risida gaplashishda davom etamiz. Va bugungi videomizda aynan mana shu transurfing ishlashi uchun muhim bir bo'lgan qoidani yodga olamiz. Va bugungi parchaning nomi Olam kuzgusi deb nomlanadi. Hammamiz barcha istaklarimiz ro'yobga chiqishini xohlaymiz. Va shu bilan birga aksariyat insonlar nimaga niyatlarim ushalmayapti deb o'ziga savol beradi. Insonlar niyatimga, intilishimga shuncha vaqt bag'ishlasam ham, unga ishlov bersam ham u hech ham amalga oshmayapti degan topishmoqqa javob olish istagida. Aslida bu savolga javob oson. Energiya olamidagi muhim qoidalardan birini yodga olamiz. Diqqatingiz qayerda bo'lsa, yoki boshqacha aytganda e'tiboringizni qayerga qaratgan bo'lsangiz, fikrlaringizning asosiy qismi nimada fokusirovka bo'lsa, barcha energiyangiz ham o'sha yerda bo'ladi. Energiya qayerda bo'lsa, bilamizki, o'sha yerda yaratuvchi ijod kuchimiz ham joylashgan. Va binobaran o'sha narsa sizning hayotingizda o'zini namoyon qiladi. Ya'ni aynan shu fikrlarimizni istalgan bir narsada jamlash bilan hamda o'sha yerga energiyamizni sarflash bilan biz shu tariqa o'z hayotimizni quramiz. Haqiqiyligimizni yaratamiz. Va shuning uchun ham inson qandaydir ma'lum bir maqsadga erishmoqchi bo'lsa, u asosiy e'tiborni shu niyatga qaratishi lozim. Masalan, qo'lingizda bir fotoapparatni ushlab turibsiz deb faraz qiling. Shunda siz fotoapparatni obyektivini qayerga qaratishni o'zingiz tanlaysiz, to'g'rimi? Qandaydir bir alohida o'zingizga qiziq bo'lgan kadrni tanlaysiz. Yaqinroq, uzoqroq qilib sozlab qo'yasiz. Agarda siz rasmga tushirish uchun biron bir gulni tanlab, rasm kompozitsiyasini qurib, obyektivni aniqligini sozlab tushirsangiz, unda albatta ajoyib rasmni natijada olasiz. Va teskarisi, rasmni shoshib-pishib, chopgan holda, obyektivdagi aniq bir kadrda fokusirovka qilmasdan, shunchaki kamerani u yoqqa, bu yoqqa qaratib, har baloni tushirsangiz, unda natijada ham o'sha har xil olachipor rasmlarni olasiz. Rasmlar oqibatda noaniq va sifatsiz bo'ladi. Xuddi shunday usulda sizning ichki asl niyatingiz yoki intilishingiz ham ishlaydi. Buni o'zingizga yozib qo'yishingiz ham mumkin. Olam ko'zgusi sizni bor diqqatingiz jamlangan tasvirning hayotda aksini beradi, xolos. Endi hayotda shunday bir manzarani kuzatishimiz mumkin. Mana siz bor ishtiyoq hamda ehtiroz bilan istalgan natijada o'z e'tiboringizni jamladingiz. Siz shu niyatga albatta erishmoqchisiz. Va to'satdan sokin umringizga qandaydir tashqi kuchlarning aralashuvini ko'rishni boshlayapsiz. Qandaydir muammolar, ichki noxush kechinmalar, salbiy bir xabarlar paydo bo'lishni boshlayapti. Oqibatda siz nuqul o'z maqsadingizdan chalg'ib, bor fikringizni o'sha muammolarga yo'llayapsiz. O'zingizdan xafasiz, chunki niyatingiz amalga oshmayapti. Natijada siz tashvishlanasiz va bu bilan o'sha istalgan narsaning yoki niyatning ahamiyatni oshirasiz. Biz esa bilamizki, agar u yoki bu narsami, maqsadmi ahamiyati oshsa, muhimligi ortsa, unda olamning muvozanat kuchlari ishga tushadi. Odatdagidek bo'lar bo'lmasga achinib, xafa bo'lishni boshlaymiz. Misol uchun, sizga tashqaridan kimdir qo'ng'iroq qilib, sizga qandaydir salbiy xabarni yetkazdi. Keyin siz televizorda biron bir qayg'uli axborotni eshitdingiz yoki internetda o'qidingiz. Mana shu turli manbalardan kelgan salbiy axborotning ta'siri endi izsiz qolmayapti. Ular endi xayolingizda aylanib yuribdi. Aniqlik uchun biz bu holatni shunday tasvirlashimiz mumkin. Siz o'z fotokamerangizni obyektivini guldan olib, axlatga qaratib qo'ydingiz. Va aslida odatiy hol aksariyat insonlarda kundalik turmushida sodir bo'ladi bu narsalar va bunday mayda, go'yo ahamiyatsiz harakatlar orqali hamma inson o'z borlig'ini yaratilishiga ongsiz ravishda o'z hissasini qo'shadi.
va natijada biz axlat tez ko'payib borayotgan haqiqiylikni kuzatyapmiz. Axlat har xil bo'lishi mumkin. Bu urush, muammolar, kasalliklar va hokazo. Bu degani ongli ravishda yashamayotgan inson hayotda nima sodir bo'lsa, hammasiga o'z diqqatini berib, o'z energiyasini hadiya qilib, hech narsani nazorat qilmay yashayapti. Va oqibatda bor diqqat bir vaqtning o'zida ham barcha narsada va shu bilan birga hech narsada jamlanadi. Ko'pchilik odamlar shunday yo'sinda bor umrlarini o'tkazib yuboradilar. Aynan shu sababli ko'pchilik insonlarda hayot goh qora, goh oq chiziqda kechib, bugun omadli o'tsa, ertaga omadsiz bo'ladi. Va bu ahvol qayta-qayta takrorlanadi. Insonlar aksariyat holatda o'zlari bilan sodir bo'layotgan narsalarni tagiga yetib borishmaydi ham va o'z hayotlarini ham ma'lum darajada boshqara olmaydilar. Hayot shunchaki ular bilan sodir bo'ladi. Shu joyda muhim bir narsani eslab qolish joiz. Olam bu ko'zgu va bu ko'zgu insondan nima kelishiga qarab, uni diqqati nimaga qaratilishiga qarab, faqat shuni uni hayotida ro'yobga chiqarib beradi. Xuddi fotoplyonkaga o'xshab. Siz rasmga tushirmagan narsalar ravshanki rasm bo'lib chiqmaydi ham. Plyonkada faqat siz tanlagan narsalar bo'ladi, undan ortig'i emas. Olam ko'zgusiga jo'natadigan istak tuyg'ularingiz, ya'ni siz hayotda boshqalarga, vaziyatlarga nisbatan sezayotgan emotsiyalaringiz, hissiyotlaringiz, fikrlaringiz jami natija bo'lib shu ko'zgudagi aksini beradi. Masalan, deylik, siz sevgini va yaxshi munosabatlarni xohlayapsiz. Lekin doimiy ravishda ularni yo'qligida o'z diqqatingizni jamlab, misol uchun kimdir baxtli yashayotgan bo'lsa, ularga hasad tuyg'usini his qilib yoki o'zingizni qandaydir nomunosib deb his qilib yursangiz, siz aynan shuni hayotingizda ham olasiz. Chunki siz yuqoridagi tuyg'ularda doimo to'xtab yashayotgan bo'lsangiz, olamga ham doimiy ravishda menga aynan shunday tuyg'ular yoqayapti degan signal beryapsiz aslida. Olamda esa hamma narsa mo'lchilik. U nima istasangiz, shuni beraveradi. Shuning uchun siz faqatgina natijada nimani olishni istayotgan bo'lsangiz, shuni jo'nating. Va diqqatingizni sizga hozirda hayot taqdim qilayotgan narsalarda emas, balki faqat siz ichingizda xohlayotgan obyektlarda jamlashga harakat qiling. E'tiboringizni hozirgi kunimizda bizni o'rab turuvchi axlat bilan emas, gullar bilan o'rab oling. Istalgan gul kadrini tanlaganda uzoq yaqinni sozlab, shoshilmasdan rasmga tushirishni boshlang. Endi ko'zguning o'zi tuzilishiga qaytadigan bo'lsak, o'zingizga shunday bir dual yoki ikkilamchi ko'zguni tasavvur qiling. Bu bizni olamimiz. Va shu ko'zguning bir tarafida biz hammamiz yashayotgan material dunyomiz joylashgan, ikkinchi tarafida esa metafizik variantlar olami, ya'ni energiya olami joy olgan. Aslida bu variantlar olamida barcha bo'lgan, hozirda bo'layotgan va bo'lishi mumkin narsalar yozib qo'yilgan. Va shu bilan birga ro'yobga chiqishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar ham. Aynan o'sha yerda hayotning hamma chiziqlari mavjud. Ya'ni inson o'tmishi, hozirgi payti va kelajagidagi cheksiz variantlar bir paytning o'zida mavjud. Va Vadim Zelandning bu olam ko'zgusi bilan to'g'ri ishlash borasida bir nechta tavsiyasi bor. Birinchi maslahat. Olam haqida ijobiy o'ylang. Chunki sizning olamingiz aynan sizning shaxsiy shu olam haqidagi o'ylovlaringizdan iborat. Ya'ni olam sizning o'ylovlaringiz aksi holat va olam ko'zgusi bilan oddiy ko'zguni bittagina farqi shundaki, oddiy ko'zgu bor o'zgarishni darrov aksini beradi. Olam ko'zgusida esa o'zgarishlar biroz kechikib, aks ettirila boshlaydi. Ba'zan bir necha kun, gohida bir qancha oy va hatto yillar davomida ham kechikib ko'rsatishi mumkin. Odatda insonlar dunyoga qaraganlarida o'zlarining barcha e'tiborlarini hozirda mavjud bo'lgan aksga qaratadilar. Shuning uchun aksariyat odamlar illyuziyani hukmronligi ostida yashaydilar. Va bu illyuziya shundan iboratki, bor haqiqiyligimiz shunchaki o'zicha yashaydi.
barcha narsadan xoli ravishda. Va ko'pchilik insonlar o'rganib qolgan haqiqat, bu biz insonlar o'z umrimizga va real voqelikka faqat fizik, ya'ni jismoniy harakatlar orqali ta'sir qilishimiz mumkinligi. Transurfing esa buni teskarisini qilishga o'rgatadi. Ko'zlarni ko'zgudagi aksdan uzoqlashtirib, bor e'tiborni tafakkurdagi istalgan tasvirga yo'naltirishni o'rgatadi. Masalan, real hayotda pulingiz kam bo'lsa va bu siz buni o'ylab, xayolda buni doimiy ravishda tasdiqlab turgandek bo'lasiz. Va olam ko'zgusi buni sizga qaytaradi xolos. Pulingiz natijada kamroq va kamroq bo'laveradi. Tasvir qanday bo'lsa, ko'zgudagi aksi ham shunday. Lekin siz ko'zingizni ko'zgudagi aksdan olib, ataylab boshqa yo'nalishda o'ylashni boshlashingiz bilan jismoniy haqiqat o'zgarishni boshlaydi. Ikkinchi maslahat. Ko'zguga jo'natadigan tasvirlaringizga e'tiborliroq bo'ling. Olam xuddi hammamizga bir topishmoq berib turganday. Toping-chi, men qandayman? Mehribon, baxtli va yorqin kunlarga to'lamanmi yoki g'amgin, mehrsiz, agressiv va adolatsizmanmi? Va sizni shaxsiy javobingizga qarab, aynan va shaxsan siz uchun javobingizga mos bo'lib qoladi. Agarda olamni dushmanlarga to'la deb o'ylasangiz, unda umringiz yo'lida nuqul bemehr insonlar duch keladi. Lekin dunyo ajoyib, mehribon va muruvvatli desangiz, unda olamning ham siz uchun ajoyib syurprizlari namoyon bo'laveradi. Aynan o'z fikrlari va hissiyotlari bilan inson o'z hayot qatlamini yaratadi. Olam esa ko'zguga o'xshab, unga bo'lgan inson munosabatini aks ettirishni boshlaydi. Yana shuni ham yodda tutish lozimki, olam ko'zgusida nafaqat odam niyat va maqsadlari, balki uni qo'rquvlari, istamayotgan va shu istamayotgan narsalarga e'tibori kuchliroq bo'lsa, har xil noxushliklari ham aks etadi. Chunki ko'zgu uchun umuman baribir, siz istayotgan salbiy yoki ijobiy ta'sirni aks ettirish, u shunday bir qo'li ochiq, nima istasangiz, nima so'rasangiz shuni aks ettiradi. Yana ko'pchilik uchraydigan misollardan biri bu ko'pchilikni hozir ishdan bo'shatishyapti. Mana shunga tushib qolsam kerak deb degan o'ylovlarga tushib qolish. Yoki faqat manmas, men kasal bo'lishni umuman istamayman. Men shamollashdan qo'rqaman degan o'ylovlar bilan mana shu o'ylovlarga kuch bag'ishlab, ularni ahamiyatini oshirish. Uchinchi maslahat, olam ko'zgusi bilan o'ynang. O'zingizning munosabatingiz bilan siz haqiqatingizni shakllantirasiz. Shuning uchun dunyoning ko'zgusi bilan o'ynashga harakat qiling. O'zingiz uchun masalan affirmatsiya yoki shior sifatida shunday bir gapni oling. Mani olamim menga g'amxo'rlik qiladi. Va umringiz davomida har qanday katta kichik vaziyatlarda ham mana shu formulani ichingizda qaytarib yurishga harakat qiling. Hayotda yomon yoki yaxshi hodisalar ro'y berishiga qaramay doim takrorlab yuring. Va juda muhim bo'lgan narsa, rostdan ham omadga duch kelganda, haqiqatdan ham olam sizga g'amxo'rlik qilayotganini ichingizda ta'kidlab qo'ying o'zingiz uchun. Va har qanday mayda narsalarda ham shu gap bilan buni tasdiqlab qo'ying. Buni shukr qilish odati deb bilamiz aslida. Va agarda qandaydir noxushlik sodir bo'lganda ham hamma narsa keragidek ketyapti deb o'zingizga dalda bering. Chunki olam sizga qanday qilib g'amxo'rlik qilishni eng yaxshi yo'lini o'zi biladi. Hozir sizni aksingiz qanchalik g'amgin bo'lmasin, unga salbiy munosabatda bo'lsangiz, u yanada yomonlashadi. Xuddi shunday, agar siz ichki xohishingiz bilan hammasi yaxshi deb e'lon qilsangiz, salbiy holat ijobiyga almasha boshlaydi. Chunki har qanday hodisa inson uchun ham ijobiy, ham salbiy potensialni o'z ichida olib keladi. Va mana shu hayot chorrahasi yo burilishida siz bor vaziyatga o'z munosabatingizni bildirib, voqealarni keyingi yo'nalishini belgilaysiz aslida. Ya'ni ular omadli bo'ladimi yoki yo'q. Va buni qanchalik tez anglasangiz va his qilsangiz, shunchalik tez ijobiy natijalarga erisha boshlaysiz va hayotingiz shunchalik tez o'zgarishni boshlaydi. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz.